Shu bir xillardachi o'zimdan o'zim xursand bo'lib ketaman-da. Allohga shukr, shunchalik qo'limda hunarim, mehnatim bor. Saharligacha 2 soatcha qoldi taxminan. Aman uxlamasdan ovqat qolmadan 5 tekisdan ko'riydi. Bu sousi, piyoz, sabzi, tovuq go'sht, tomat bilan aralashtirib qovurib susab qo'ydim. Mana bu kotlet bo'ladi. Mana bu yerda ruskiy garoq mana. Pyure qilganman buni. Garnirini qilib qo'ydim. Guruch va pyure. Alloh shunchalik qo'ynimga solib, mana shu po'rlikni yoshlikdan qiziqib, yoshlikdan ovqat qilardim, to'g'risi. Onamlarga yordamlashib yurardim. Yaxshi ham o'rgangan ekanman deyman. Adamlar borib shogird tushasan deb Aziz aka degan odamga temir yo'lga shogirdlikka berib kelganlar. Suyaga bizga go'sht silaga deb oshpazlikni o'rganib, osh damlab, butun nima ovqat bo'ladigan bo'lsa, nima milliy taomlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda o'rganib Aziz aka degan odamdan foto olib chiqqanman-da. Hayotimda shu sohada ishlab pul topmasam ham hozir rasa kerak bo'ladi. Uyimizda misol yig'in bo'ladigan bo'lsa, nimadir maraka bo'ladigan bo'lsa, o'zim osh damlayman. Nima bo'lsa, ovqat luboyni qilib ketiraman. Xudoga shukr shunchalik. Tog'ga chiqadigan bo'lsa ham, qatga borsam ham xullas och qolmayman, ovqat qilib ketiraman. Qassoblarda bitta narsa bor agar bilsanglar. Qo'y so'yib turmasa, qon ko'rmasa kasal bo'lib qoladi, mazasi qochib qoladi. Menda ham shu narsa bor. Bitta butun qo'y bersanglar oldimga, uni ajratib, tozalab, shlankasini chiqarib tashlab, xullas go'sht bilan ishla olayman. Luboy joyda ovqat qilib keta olaman. Nima ovqat bo'lsa qilib keta olaman. Qozon ko'p, tovuq jarkob, lag'mon misol uchun yoki manpar, osh va hokazo hokazo. Luboy ovqat, mosh kichirib, luboy narsa qo'raman. Hayotimda as qotyapti. Bugun o'zim bilmayman qanaqadir ovqat qilgim kelib qoldi. Mana shu ovqat qilmasam kasal bo'lib qolaman, ishoninglar, kasal bo'lib qolaman. Maza qilmayman hozir mana. Endi bismillah deb turib, uje qaynab chiqyapti. Kotletlarni tashlab yuboraman. Bu uje pishib yoturadi. Ishoninglar, chotki bo'ladi. Bitta qilib ko'ringlar. Piyozni, savzini cho'rkadan o'tkazasizlar yoki piyozni maydalab to'g'raysizlar. Kilovini yaxshilab qovurib turib, tomat bilan aralashtirib qovurib, keyin mana shunaqa qilib qaynatib qo'yasizlar suv solib. Bunga murch, tuz va lavroviy list so'rarsanglar, undan ham chotki bo'ladi. Ishoninglar, vashshi bo'ladi. Peshtekis hamma garniri bor. Ko'p joylarda hamma garnirni qilmaydi milliy taomlarda. Ruskiy garoq yo'q misol uchun. Tuxum qo'yib beradi, guruch qo'yib beradi, pyure bo'ladi, kotlet bo'ladi, bo'ldi. Ammo uyda xohlagan narsam pishira olaman. Xohlasam makaron, xohlasam tuxum, xohlasam grechka. Beshtek so'zi bo'lganga yarasha to'liq hammasi bo'lish kerak edi garniri. Shunaqa gaplar. Bitta like bosib qo'ysangiz, xursand bo'laman jigga. Ko'rgan kuzatganingizga rahmat. Yetgancha podpiska bosib qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'ling.